Richek salli blok nima deyapti? Gentra mashinasini olib qo'yganmiz. Bu mashinamizning old richek salli bloklari portlab ketibdi. Yorilish ham bayri, umuman почти rezinka qolmagan. Puturkani o'zi turibdi. Temir puturkani o'zi. Old richek salli bloklari ketgan. 4 tarasi, stabilizator tegalarimiz ketgan. Опорниlarimizni вообще волна bo'lib yotibdi. Yomon kalitka olib qo'yishgan ekan. Orqa kalitkalarimiz tugagan. Biotab richek salli blok ahvolini qaranglar. O'rtalab ketgan bu qanaqa qilib yurishibdi bunda hayronman. Buni mana shu richakka biyodagi salli blokka qarab to'g'ri qilib qo'yib qo'yishgan ekan. Mana ko'rasizlar, baliq turkasi chiqmagan buni. Mana mashinasini ozgina o'zgartirib, bunaqasi qo'yish kerak edi. O'shanda yumshoqroq ishlab, ko'proq xizmat qilardi. Hop, bu mashinamizga tayyor richeklarimiz bor. Ko'rishingiz mumkin. Richeklarimizni shundoq zaminga qilib beramiz. Agar original richek bo'lsa, agar Xitoy richek bo'lsa, o'ziga salli blokini qoqib beramiz. Bitta Gentraga emas, mana Nexus 3 ga, Captivaga, Equinoxga, Malibuga, hamma mashinaga nalicha hamma narsamiz tayyor. Kimga shu xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar, profiliga obuna bo'lishga, sizlardan chiqmasin, kuzatishda davom etinglar.